Davlatimiz rahbari xalqaro shartnomalarga qo'shilish to'g'risidagi qarorni imzoladi. Bu haqda Adliya vazirligining huquqiy axborot Telegram kanalida ma'lum qilindi. Qarorga muvofiq O'zbekiston 1957-yil 30-sentyabr Jenevada qabul qilingan xavfli yuklarni xalqaro yo'llarda tashish to'g'risidagi Yevropa bitimiga, shuningdek, mazkur bitimning 1-moddasi A bandiga hamda 14-moddasi 1 va 3B bandlariga tuzatishlar kiritish to'g'risidagi bayonnomaga qo'shildi. Shu munosabat bilan Transport va Ichki ishlar vazirliklari mazkur xalqaro shartnomalarni amalga oshirish yuzasidan mas'ul vakolatli organlar etib belgilandi.